Qabulga keladigan bemorlarning orasida juda ko'p uchraydigan holat kataraktani oldini olish bo'ladimi degan savol uchraydi. Bu savolga berishdan oldin kataraktani rivojlanishiga ta'sir qiladigan muhit to'g'risida gapirmoqchiman va kataraktani kelib chiqish sababini aytmoqchiman. Katarakta bu ko'zi ichidagi gavharning xiralanishi. Sog'lom ko'zda gavhar tiniq bo'ladi. Gavhar qobiq va gavhar massasi dan iborat bo'ladi. Mana shu qobiqning ichidagi massasi xiralashadi. Nima uchun? Ko'pincha gavharning massalari oqsil va suvdan iborat bo'ladi. Oqsil qand bilan birlashadi. Glikirovaniydan keyin oksidlash natijasida denaturatsiya prosesslari bilan tugaydi. Denaturatsiya gavharning xiralashishiga olib keladi. Oqsil denaturatsiya holati bo'lgandan keyin orqaga har xil davo usullarda, tomchilar bilan, dori-darmonlar bilan oldingi tiniqlashish xususiyatiga ega bo'lmaydi. Orqaga qaytmaydi. Lekin mana shu gavharning xiralashishiga tashqi muhitlar bor va ko'z ichidagi va umumiy organizmdagi muhitlar bor. Katarakta o'zi bir necha turga bo'linadi. Tug'ma va orttirilgan. Orttirilgan kataraktalarda ko'pincha tashqi muhitlardan jarohatlar bo'lishi mumkin. Noto'g'ri oziqlanish, ko'p chekish, alkogol iste'mol qilish, doimiy stressda bo'lish va umumiy holatlardan bu umumiy kasalliklar, qandli diabet, podagra, immun kasalliklar, virusli va bakterial yallig'lanishi, ayrim dori-darmonlarni ko'p miqdorda iste'mol qilish, ya'ni steroid dori-darmonlar masalan. Bular hammasi qonda qandni ko'paytiradi va oqsil bilan birikishga olib keladi. Xiralashish boshlandimi? Hech qanaqa dori-darmon ta'sir qilmaydi. Uni o'z holatiga qaytarmaydi gavharni. Buni faqat jarrohlik yo'li bilan, xirurgik yo'li bilan davolasa bo'ladi. Oldini olish masalasiga qaytsak, demak, bu yaxshi oziqlanish, to'g'ri turmush tarziga rioya qilish, stress holatini yo'qotish, umumiy kasalliklarni oldini olish. Lekin orttirilgan kataraktalarning orasida keksalik katarakta. Bu 60-70 yoshdan oshganlarda bu fiziologik holat hisoblanadi. Lekin hozirgi davrda katarakta yosharib kelmoqda. Bu 40-50 yoshdan oshganlarda ko'payib qoldi. Bu o'sha turmush tarziga ham bog'liq, ekologiya, nafas olayotgan havo, iste'mol qilgan suvlarimizga, oziq-ovqatlarimizga ham bog'liq. Oldini olish bu vaqtida nazorat qilish, ko'z faoliyatini oftalmologda har 6 oyda yoki 1 yilda bir marta ko'rikdan o'tish, 40 yoshdan oshgan bemorlar yoki 40 yoshdan oshgan insonlar, shu sog'lom bo'lsa ham oftalmolog ko'rigidan o'tishi zarur. Ana o'shandagina gavharning o'zgarishi, boshlang'ich davri yoki o'sha xiralashdan oldingi davrni aniqlab beradi va shuni ozgina jilovlash yoki bo'lmasam xiralashishni sal sekinlashtirish uchun dori-darmon buyurishi mumkin.